assalomu alaykum azizlar sizlar bilan biologiya grand kanalida yana bir bor g'oyibona ko'rishib turganimdan juda xursandman bugungi mavzuimiz ko'rib turganingizdek olti biologiyani o'n ikkinchi mavzusi bo'ladi kurtakka bag'ishlanadi demak darsni ko'rishga tayyor bo'lsangiz qani boshladik kurtak kurtak ham o'z navbatida ikkiga bo'linib ketadi ya'ni vegetativ va generativ kurtakka bo'linib ketadi vegetativ kurtak bu barg hosil qiladi yoki novda hosil qiladi shuning uchun ham vegetativ kurtak deyiladi generativ kurtakda esa kelajakda gul paydo bo'ladi gullagandan ko'in meva va urug' tugadi shuning uchun ham bular generativ kurtak va vegetativ kurtaklarga bo'linib ketadi kelinglar kurtaklarni ichki tuzilishi haqida gaplashsak birinchi o'rinda generativ kurtak ham vegetativ kurtak ham farqi yo'q bu kurtaklarni ustki tomonini qalin qobiq qoplab turadi bu qalin qobiqni vazifasi yozda jajirama issiqdan qishda sovuqdan va zarark mikroorganizmlardan himoya qilish hisoblanadi ya'ni kurtakni ichkini himoya qiladi endi undan keyin qobiqdan keyin esa boshlang'ich barg turadi mana boshlang'ich barg bularda esa boshlang'ich gul turadia kurtakda boshlang'ich gul turadi undan undaundan tichkarisida esa boshlang'ich poya mana ikkovida ham bor boshlang'ich poya generativ kurtakda ham boshlang'ich poya vegetativ kurtakda ham bo'ladi mana bunga misol qilib yirik kurtaklardan biri bo'lgan soxta kashtandi kurtak misol qilib keltirilgan demak kurtaklar ikkiga bo'linib ketar ekan barg kurtak va gul kurtak ya'ni vegetativ va generativ kurtaklarga bo'linib ketar ekan agar bizda testda kelishi mumkin kurtakni ya'ni vegetativ kurtakni tashqaridan ichkariga sanang desaak birinchi o'rinda tashqi ya'ni qobiq keyin boshlang'ich barg va boshlang'ich poyani sanashimiz kerak agar agar ichkaridan tashqariga sanaydigan bo'lsak buni aksi bo'ladi ya'ni boshlang'ich poya boshlang'ich barg va qobiq hisoblanadi keling mana shu boshlang'ich poya haqida alohida bir gaplashib o'tsak boshlang'ich poyada demak mana shu kurtakni ichki qismi ya'ni o'sish konusida uch kurtakda o'sish konusida joylashgan bo'ladi bu boshlang'ich poya demak boshlang'ich poyaga e, xos xususiyat ya'ni o'sish konusiga xos xususiyatlardan kelib ko'rib chiqamiz o'sish konusi ya'ni boshlang'ich poya to'qimasi hosil qiluvchi ya'ni me to'qimasiga kiradi buni biz albatta hosil qiluvchi to'qima mavzuini o'tganimizda hosil qiluvchi to'qimaga xos xususiyatlarni sinab o'tganmiz hujayrasi tirik yirik yadroli yupqa nozik bo'lsida plazma bilan to'lgan tez tez bo'lish xususiyatiga ega edi vazifasi esa o'simlik to'qimalarn hosil qilish va o'simliklarni bo'yiga o'sishini ta'minlardi o'sish konusiga xos xususiyatni oltinchi sinf biologiyani oltinchi mavsum bo'lgan o'simliklar to'qimalari haqida gaplashib o'tgan edik poyada kurtaklar joylashuvi poyada kurtaklarni joylashuvi o'z navbatida demak ketma ket qarama qarshi va halqa hosil qilib joylashgan bo'ladi demak poyada kurtaklar joylashuvi uchga bo'linar ekan ketma ket qarama qarshi va halqa hosil qilib joylashgan bo'lar ekan mana demak ketma ket joylashganlarga mana mana bu ketma ket mana kurtakka misol bo'ladi ketma ket kurtaklar kurtaklarga o'simliklarga demak olma terak do'lana tut tol tok g'o'za atirgul va oqquri va pomidor o'simliklari misol bo'ladi bularni kurtaklari poyada ketma ket joylashgan bo'ladi qarama qarshi joylashgan mana mana bu o'simlikni kurtagi qarama qarshi joylashgan ya'ni bitta bo'g'imda ikkita kurtak joylashyapti shuning uchun bular qarama qarshi kurtak hisoblanadi qarama qarshi joylashgan kurtaklari qarama qarshi joylashgan o'simliklarga gikot gazanda kampir cho'pon yalpiz rayhon chinnigul marmarak dalachoy va dastari misol bo'ladi hosil qilib joylashgan esa mana bu hozir men to'g'risi hosil qilib joylashgan kurtakka topolmadim lekin bar misol keltirsak ham bo'ladi chunki albatta bu yerda kurtakdan barg hosil bo'ladi shuning uchun halqa hosil qilib joylashganga misol keltirsak bo'ladi ya'ni bitta bo'g'imda bir nechta kurtak joylashgan bo'lsa halqa hosil qilib joylashgan kurtakka kiradi bularga esa xolmon qumrout qirq misol olamiz oltinchi sinf kitobida qumro't qirq bergan beshinchi sinfni kitobida esa xolmon o'simligini ham berib ketgan shuning uchun ham biz xolmonni kiritib ketyapmiz poyada kurtaklarni joylashuvi ko'ra keling testda ko'rib chiqamiz test bor shu poyada kurtaklarni ketma ket joylashuviga misol keltiradida aytadiki e, bitta bo'g'imda deydi de, kurtaklar soni ortib borish tartibida berilgan o'simlikni e, ko'rsating yoki bitta bo'g'imda kurtaklar soni kamayib borish tartibida joylashtirilgan o'simliklar ketma ketligini tanlang deydi bunda qanday qilamiz masalan qaranglar ketma ket o'simlikda ya'ni ketma ket joylashgan bo'lsa kurtaklar poyada ketma ket joylashgan bo'lsa bitta bo'g'imda bitta kurtak joylashadi mana mana bu bo'g'im ya'ni bo'g'imkurtak birikkan joy bo'g'im deyiladi shuning uchun bitta bunda ham mana bitta bo'g'imda bitta kurtak joylashadi bunda esa mana bitta bo'g'imda ikkita kurtak joylashadi mana bu kurtak ikkalasi qarama qarshi birikyapti ikkita va bunda esa mana uchta işte, e, yoki to'rttadan ortiq joylashyapti bitta bo'g'imda shuning uchun ham demak agar testda poyada bitta bo'g'imda kurtaklar soni ortib borish tartibida joylashtiring desa e, demak birinchi ketma keti olamiz keyin qarama qarshini olamiz va oxiri halqani joylashganini de olamiz demak bitta bo'g'imda kurtaklar soni ortib borish tartibida joylashgan bo'lsa birinchi poyada ketma ket joylashgan o'simliklardan olma yoki teraklarni oladigan bo'lsak keyin esa qarama qarshi ya'ni poyada kurtaklar qarama qarshi joylashgan o'simliklar kikot gazanda rayhon chinnigullarni oladigan bo'lsak va oxiri poyada kurtaklar halqahos qilib joylashgan o'simliklardan xolmon qumurot qurbog'in va sambit sabitgullarini tanlab qo'yarkanmiz kurtaklar xillar kurtaklar xillariga ko'ra demak poyada joylashgan joyiga ko'ra uchki yon va qo'shimcha kurtaklarga bo'linib ketadi mana mana bu yerda demak uchki kurtak demak poyaning uchki qismida joylashgan yon kurtaklar esa e, poyaning o'sha e, şey, yon tomonida joylashgan bo'ladi ikkalasini farqiga keladigan bo'lsak albatta uchki kurtaklar yon kurtaklarga nisbatan kattaroq bo'ladi e, va qo'shimcha kurtaklarni ham ko'rib qo'yamiz qo'shimcha kurtaklar ham demak joylashgan yoi qayerdan hosil bo'lishiga qayerda joylashganligiga qarab turib ikki bo'linib ketadi birinchisi barkdan hosil bo'ladiganlar keyingisi ildizdan hosil bo'ladiganlar bardan hosil bo'ladigan qo'shimcha kurtaklarga begoniya bilan binafshani misol keltiramiz ya'ni bu bargdan hosil bo'ladigan qo'shimcha ildizga ham berilgan edi albatta barkda qo'shimcha kurtak bo'lgandan keyin albatta kurtakdan poya o'sib chiqadi va yangi ildiz ham hosil bo'ladi shuning uchun qo'shimcha kurtakli o'simlikka demak begonya binafshani bargidan qo'shimcha ildiz hosil bo'ladigan o'simliklarga ham begoniya va bidafshani olsak bo'ladi ildizdan hosil bo'ladigan o'simliklarga esa barcha butalarni misol keltiramiz chunki butalar mavzusini o'tganimizda ya'ni hayotiy shakllarni butalar mavzusini o'tganimizda butalarni daraxtlardan farq qilib ildizida qo'shimcha kurtaklari bor ana shu qo'shimcha kurtaklardan yangi o'simliklar yangi poyalar o'sib chiqadi va undan tashqari terak va yantog'ni ham misol keltirsak bo'ladi kurtak xillar kurtaklar ham demak xillariga nah, de ko'ra yirik kurtaklar bo'lishi mumkin yirik kurtakli o'simliklarga terak soxta soxtakashtan chinor nastarni misol keltirsak bo'ladi mana yirik kurtakli o'simlik hisoblanadi ekan bu mayda kurtakli o'simliklarga esa tol to't qayrag'och o'rik va olmani misol keltirsak bo'ladi mana bularni kurtaklari nisbatan mayda bo'ladi kurtaklar bo'rtishi mana ko'rib turgan bo'lsangiz hozir kurtakni bo'rtishi misol keltirilgan ya'ni bu kurtak um, mana bu tinim davridagi sekin mana bo'rtib mana bunaqangi barg gul hosil qilayotganligini misol keltirish mumkin tinim davrini o'tagan kurtak albatta yaxshi o'sadi buni misol keltirib o'sha chikildaklarni yanvar va fevral oylarida kel olib ekilsa kurtaklar yaxshi bo'rtadi chunki bular tinim davrini o'tagan <laughs> bo'ladi agar masalan mana shu chikildaklarni kuzda olib ekib qo'yadigan bo'lsak ular ancha vaqtgacha bo'rtmay turaveradi faza bu faza bu kurtaklarni bo'rtib yangi barg va gul hosil qilish e, davri hisoblanadi avval e, gullab so'ngra barg chiqaradigan o'simliklarga bodom o'rik öreng, shaftoli o'riklarni misol keltirsak bo'ladi e, bodom o'rik shaftoli terakni misol keltirsak bo'ladi nimaga bunaqa deyapmiz chunki terak o'simligi ham shamol yordamida changlanadi shamol yordamida changlanadigan oldin gullaydi keyin barg chiqaradi deb yozib de, qo'ygan endi mana am bunga e'tiboringizni qaratardim masalan testda kelib qolishi mumkin erta bahorda bir necha o'simlikni olib ya'ni tol terak bodom anjir o'simligini beradida necha kundan so'ng e, bo'rtishini ya'ni o'zgarishini kuzatish mumkin degan savol keladi demak bunda mana men kitobni rasmiga ham olib qo'yganimki mana shu yerda savol tushishi mumkin bunday savol e, tushishi mumkin tol terak bodom anjirlarni tajriba yo'li bilan olib ularni o'rganganimizda o'rganayotganimizda necha kundan so'ng ularda o'zgarishlar kuzatish mumkin degan savol kelib qolishi mumkin bunga o'n o'n besh kun degan javobni olamiz qayerdan olding degan javobga men mana shu kitobni rasmga olib tashlab qo'ydim shuning bilan kurtaklar mavzusiga bag'ishlangan videoroligimiz yakuniga yetdi kelinglar endi savol javoblarimizga o'tib olsak mavzuni mustahkamlash uchun albatta tayyor bo'lsangiz qani boshladik birinchi savol vegetativ kurtaklarni tashqaridan ichkariga ketma ketlikda sanang qobiq boshlang'ich barg boshlang'ich boya ikkinchi savol kurtdagi yirik o'simliklarni sanang nastarin terak chinor soxtakashdan uchinchi savol daraxt va buta shoxlari qaysi oylarda kesib suvga solinsa kurtaklar yaxshi o'sadi yanvarnin ikkinchi yarmi fevralda to'rtinchi savol kurtak ustidagi qobiq qanday vazifani bajaradi himoya beshinchi savol kurtagi mayda o'simliklarni sanang tut tol olma o'rik shuning bilan bugungi rolikimiz tugadi kelinglar vazifalar bilan gaplashsak vazifasi ushbu maruzani ko'rib bo'lgach olti botanika kitobidan yana bir bor o'qib bilimingizni mustahkam oling yoki maruzani yaxshilab o'rganing ushbu ma'ruzani bo'yicha berilgan test sinovini bajarib qo'yishni unutmang bu bilimingizni mustahkamlash uchun kerak bo'ladi qayerdan testni olaman deydigan bo'lsangiz testni mana bu kuchukcha biologiya grant telegram tarmog'i orqali topishingiz mumkin buni mana bu manzilda qidiring savollarni esa mana bu manzilda deb qidiring video yoqqan bo'lsa layk bosing do'stlaringizga ham tarqatishni unutmang albatta layk bosgandan so'ng fikr mulohazalaringizni ham qoldiring qanchalik kommentariy va layklar bosilsa youtube algoritmiga muvofiq videomizni ko'pchilikka tarqalishiga sabab bo'lasiz sizlar bilan numanjonov ason bo'ldi ko'rishguncha xayr salomat bo'ling azizlar